o'ylashgan. Haliga borib, og'zi kuygan qattiqni ham puflab ichadi. Qo'shni lagerlarimizning harakati bizning rejamizni amalga oshirdi. Ya'ni sening boshligingdagi guruhga bog'liq. Tushunyapsanmi? Ha. Boshing bilan javob bersan. Lochin, demak, endi sen jihodimizga boshlik qilar ekansan-da. Ha? Gapingni tushunmadim. Nima demoqchisan? Nima ham derdim? Qishlog'imni sog'indim. Sabr qil, oz qoldi. Tezroq o'sha yangi davlatni qursak edi. Har ikkala guruhga lochin rahbarlik qiladi. Qaytaraman. Asosiy mas'uliyat sizning zimmangizda. Ular jang orqali chegarani yorib o'tgach darhol ko'zdan g'oyib bo'lishadi. Shuning uchun dushmanni sizlar esankiratishingiz kerak. Mumkin qadar chegaradan silib o'tib, haqiqiy fervekni, ya'ni tomoshaning zo'rini o'sha yerda qilishingiz zarur. Qani, xudoyor bo'lsin. Alloh akbar. Jihad! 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 Thank you.
Ehtiyot bo'linglar. Sekin. Sekin. Askar Kureyman. Mayor, men bu yaradarni darhol gospitalga olib boringlar. Juda ko'p qon yo'qotgan ko'rinadi. Xo'p, birinchi yordamni mashinada boshlanglar. Yaxshi, tez ashiringlar. Olib boringlar. Qani, yuringlar. Doktor Kureyman. Mana shunday. Ismi Sharif nima ekan? Shaxsi noma'lum. Jang maydonida yagona tirik qolgan jangari. Hozircha gap chuvalashmasligi uchun chegarachilarimizdan deb ayting deyishdi. Ana ulardan deng. Ha. Ko'ryapsizmi? Tushunmadim. Boshqa tomonga o'ringchi. Endi ko'kragini yon tomondan ko'rsating. Tavba. Bunaqasini ko'rmaganman. Bularning ichida ham yo'q. Viloyatda qayd qilingan aqidaparastlar orasidan qidirib ko'rchi. Tushundim. O'tkaz. To'xtat. Orqaga qaytar. Shunda ham simmetrik ko'rinishdagi ushbu jismdan hayratdaman. Birinchidan u ham biron narsa deyishga ojiz. Agar manavi gematomalarni hisobga olmasak, bu yo'g'on metal stejingga o'xshaydi. Qani menga bering. Tarjo. Xo'sh. Nima maslahat berasizlar? Balki fenomenalni Barki bu yerda erkin olmasmish. Bosh qotirib o'tirishga arzimaydi. Suratlarimiz bor. Ochamiz u ko'ramiz bu antiqa skolkaning qanaqaligini. Ruxsat bersangiz, shu bugunoq o'zim operatsiya qilib tashlardim. Sizning usta jarroh ekanligingizni birontasi inkor eta olmaydi. Ammo bemorga Jamshid qarayapti-ku. Jamshid aka meni ustozim. Men u kishini juda ham hurmat qilaman. Jamshid aka Qarshi emasligingizni o'zingiz ayting. Bu meni doktorlik ishim uchun juda ham ajoyib material bo'ladi. Katta hajmdagi askoka. Qolaversa, o'pka devorlariga deyarli tegib turibdi. Men portlovchi vositalar bo'yicha harbiy ekspert, yaxshi mutaxassis polkovnik Rasulov bilan maslahatlashmoqchi edim. Buning ustiga bemor hali xushiga kelmadi. U sal bo'lsa-da quvvatga kirsa yaxshi bo'lardi. To'g'rimi, Rustamjon? Menimcha operatsiya shoshilinch emas. Ilmiy ishingiz masalasiga kelsak, doktor bo'lasiz. Faqat 1-2 kun keyinroq. Jamshidjon, menga taklifingiz ma'qul. Ismi Sharif Aziz Mo'minov, Samarqand va Toshkentdagi diniy ekstremistik guruhlarda faoliyat ko'rsatgan. 6 yil avval qurolli kuchlarimizda xizmat qilib qaytgan. Qurma jarayonida nojo'ya harakati kuzatilmagan deyishdi. Baxtga qarshi tajribada ayrim sipoh mo'min qobil hamyurtlarimizning ham ashaddiy ekstremistlar oqimiga qo'shilib ketganligi kuzatilgan.
Uning ustiga ularning ichidagi yuzlab kishilar bizga ma'lum emas. Mo'minovning bizning askarlarimiz kiyimini kiyib chegaramizdagi otishmada ishtirok etishi uning oddiygina adashganlardan emasligini yana bir bor isbotlaydi. Xullas, men yuqoriga hisobot beraman. Sen Mo'minov yashagan mahalla uchastkoviga uchrash. Lozim topsang uning uyiga ham kirib chiq. Lekin uning hozirgi ahvoli haqida lommim dema. Demak, shubha tug'dirmaydigan tarzda ish tutgan. Uni o'zi qayerdan ekan? Samarqand Oqsoyidan. Saplar! Roslar! Birinchi bo'lim chapga, ikkinchi bo'lim o'ngga. Chaqqan chaqqan. Vasilaxon, bemorning ahvoli juda og'ir. Askarimizga o'zingiz qarasangiz yaxshi bo'ladi. Xotirlamang, o'zim aytganingizdek qarayman. Xo'sh, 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 jarohatini ko'rsam bo'ladimi? Yo'q. Keyin ko'rasiz. Hozir bog'lab qo'ydik. Hali ham o'ziga kelmadim. Tinchlantiruvchi ukol qildik. Ha, mayli. Hech qanday ikkilanishsiz ta'kidlaymanki, bu mina parchasi emas. Minani o'zi xorijiy davlatda ishlab chiqarilgan, noma'lum sabablarga ko'ra portlamay qolgan. Buni diametri 30 mm, uzunligi 140 mm. Portlash natijasida 280 dan ortiq mayda askolkalarga va uni qobig'i noma'lum miqdordagi bo'laklarga bo'linadi. Arzimagan qaltis harakat ta'sirida portlab ketishi mumkin. Olla. Bu bo'lishi mumkin emas. Tezlikda uchib kelib urilgan mina albatta portlaydi, to'g'rimi? To'g'ri, lekin jarohat tafsiloti bizga ma'lum emas. Balki juda yaqindan otilgandir. Balki Afg'on urushidagi voqea singari. O'qdan portlaganda kuchli zarbdan havoga ko'tarilgan minomet snaryadi sanchilgandir. Bu yo'q endi xudoga ma'lum. Lekin bir narsa aniq. Bu portlamay qolgan bus-butun mina. Iye, bu yog'i nima bo'ladi endi? Birinchi o'rinda bemorni tasmalab qo'yish kerak. Chunki mushak to'qimalarining hayajondan qattiq siqilishi tufayli mina portlamay qolgan. Va albatta, mina haqida bemorning o'zi bilmasligi zarur deb o'ylayman. Xo'sh, keyinchi? Keyin bemor biroz kuchga kirgach, darhol operatsiya qilish kerak bo'ladi. Operatsiyamish. Yaradorning ko'kragidagi ana u matohning bombaligi aniq bo'lsa, u har soniya portlab ketishi mumkin-ku. To'g'rimi? To'g'ri. Operatsiya qilinayotganda minani olish uchun to'qimalar kesiladi. Mina siquvdan bo'shaydi. Demak, uning portlash ehtimoli 100 barobar oshadi. Agar mina portlab ketsa nima bo'ladi? Ha? Bu-ku masalaning bir tomoni. Ikkinchisi va eng muhimi, qaysi ahmoq jarroh bu operatsiyani qilishga rozilik beradi? Asadov. Gaplaringizni biroz o'ylab gapiring. O'tiring. Biz hammamiz shu jumladan siz ham Gippokrat qasamiyodini qabul qilganmiz. Uni ustiga bu operatsiya sizning ilmiy ishingiz, doktorlik dissertatsiyangizga ajoyib material bo'ladi deb o'ylayman. Nima meni mazah qilyapsizmi? Hayot mamot masalasi turganda qanaqangi ilmiy ish haqida gapiryapsiz? Nima, biz odam emasmizmi? Yoki bizga hayotni keragi yo'qmi? Kuni kecha ekstremistlarning yovuz harakatlari sababli ayrim yurtdoshlarimiz farzandlari yetimlikni bo'yniga olgan bo'lsa, bugun esa biz Asadov o'z qo'limiz bilan o'nlab kasbdoshlarimiz xonadoniga qayg'u olib kiramizmi? O'zingizni bosing, Asadov. Uni ustiga
bemor juda ham ko'p, qon yo'qotgan. Qolaversa qushiga kelishi ham dargumon. Qolaversa, qolaversa. Xo'sh, qanday maslahat berasiz? Bemorni chetga olib chiqib portlatib yuboraylikmi? Men o'zim o'ylayotganim yo'q. Men menga tsa ey. Xo'sh, aloqaga chiqmadi. Jenerson. Nimalar bo'lyapti o'zi? Rejalashtirilgan hujumlarga o'ylab, yillab tayyorgarlik ko'ramiz. Lekin hammasi chippakka chiqyapti. Avvalgi hujumimizdan Aziz bilan ikki jangchimiz qaytgandi. Bu hujumimizdan hech qanday xabar yo'q. Bir necha kun o'tdi. Katta yerdagi uchrashuvga hech kim kelmabdi. Hayronman. Avvalgi hujumlarimizning talofatiga sabab bo'lgan josus va uning eng yaqinlarini qatl qildik. Lekin sen josus yetgan qurmashga men o'zimga ishongandek ishonardim. Yaxshi josus, uni o'ldirding. Lekin aziz janglarda hech qanday xabar yo'q-ku. Nahotki hammasi qirilib ketgan bo'lsa. Nahotki hammasi barbod bo'ldi. Endi men tepadagilarga nima deyman? Chalaq-chalaq pul olib, bironta operatsiyani eplay olmadim deymanmi? Nahotki hammasi qirilib ketgan bo'lsa. Ko'nglim sezyapti. Biron kishi tirik qolgan bo'lishi kerak. Tirik qolgan bo'lsa, qidiringlar. Topinglar. Mehraya? Hoy Mehraya. Kimda? Kelavering. Assalomu alaykum aya. Voy. Va alaykum assalom. Mana yaxshimisiz? Mening ismim Olimjon. Haligi o'g'lingiz, xullas Azizjon. Voy. O'limga. O'limga nima qildi? Hech narsa qilgani yo'q. Xavotirlanmang. Biz armiyada birga xizmat qilyamiz. To'y hashamlarda yig'ilib turardik. Negadir 3-4 yildan beri Azizjon ko'rinmayapti. Telefonim qilmaydi. Shunga men Voy xayriyatki. Hayol o'lgur. Xayoliga olib ketadi-ya. Kelinglar, kelinglar. Nimadir kuyyapti? Voy, haliga yaxshi niyat bilan somsa yopayotgandim bolam. Hozir Azizjon armiyadan qaytgach Toshkentda ham o'qib, ham ishlab yurdi. Shanba kunlar uyga kelishini ko'lin sezib somsaga unar edim. Endi tandirdan somsani uzganimda kelib qolardi-da. Aya, somsa yopmasangiz kelmasdim deb hazillashardi. Mana necha yildirki nazarimda somsa yopsam kelib qoladigandek. Hozir choy ichamiz. Voy, Zamira-yu? Labbay. Qizimki, dasturxon yozib yubor. Somsalaringiz pishdimi? Pishdi, pishdi. Qizim kelaqa mehmonlar kelishdi. Mana bu somsalardan yetiringlar bolajonlar. Rahmat, rahmat. Tandiri tepasida yegani ham gashti bor. Olinglar. Och bo'lsin. Yedirichi. Mo'minov qayoqqa ketgan? Mo'minov kimdi bola? Ha, voy azizjonim. Aya. Bir-birimizni hazillashib shunday chaqirardik. Qani, yuringlar choy ichamiz. Azizjon o'g'lim esli yuqishli edi. Uch to'rtasi yo'ldan urib, pul ishlaymiz deb allaqaysi yurtga olib ketib qoldi. Ey, mana 6 yildirki o'g'lim yo'q. Yuqoriga chiqinglar bolam. Ha, rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelinglar, o'tiringlar. Xush kelibsizlar.
İki ortada yaş kurgan kızı Zulaha kütahakta otasını zorumundan hoş geldik ki irgi teyip gitti. Bu pastaki kışlağdan adı. Hani şimdi koşumuzun kızı zamirge kustki oturup ma. Lekin onası ki hal ağız salmadım. Alıyla balam, alıyla. Rahmat. Alıyla. Yu yakmadı mı? Yok he. Cüleyen mazali yiyken. Ancadan beri buna kısamsa yeme gendim. Hoş bulsun. Rızkı izi koşulgen işi de. Aya, bu az bir ketişten aldı. Nima bilan shug'ullangandi? Tamamen kitap okurdu. Bir karasa İngiliz yoksa, bir karasa dini kitaplarını urganardı. Keyin içki bari üzülgünce fizkültura kılardı. İst ham taşladı ketdi. Ahmoq, qina bolam ha. Ulardan birortasini ko'rganmisiz? Kimni aytyapsiz? Sheriklarini. U bilan ketgan do'stlarini. Bir kun kelishganida qo'y so'yishdi, yarim kechagacha o'tirishgandi. Bamani kishilar edi. O'sha ketgandan beri undan xabar yo'qmi? Yo'q, yo'q. Ora chora alla kimlardan pul yuborib turadi. Pulga ku muhtojlik joyim yo'q. Lekin pul kelsa bolam sog'-omon yurgan ekan deb xursand bo'lib qo'yaman. Mayli aya, endi bizga ruxsat. Xayr aya. Kelishibdi aya. Bilmadim. Tushunmadim. Açtı. Kim? Ana uçu atıyor. Ama? Yürüyorlar. Hakikatten ama atıyor. Çayon bu. Yakşı. Hamaz cöyde. Hozircha gapirmang. Xudo xolisi xavf ortda qoldi. Meni eshityapsizmi? Vaqt yetdi. Endi operatsiya masalasini hal qilishimiz kerak. Meni fikrim, operatsiyaning birinchi etapini hamma yog'i betonxonada, masalan, gospitalning bomba 500 da qilish kerak. Qar ehtimolga qarshi yana qo'shimcha ikkita jarrohlar guruhi shay turishi kerak. Bu juda ham to'g'ri fikr. Operatsiya borasida polkovnik Rasulovning rejasi bunday. Mina tanadan ajratib olingach, qum to'ldirilgan metal qutichaga solinadi. Keyin maxsus kiyimdagi sapyorlar bu moslamani olib chiqib ketishadi. Polkovnik Rasulov operasiya vaqtida jarroh kiyishi kerak bo'lgan maxsus kiyimlarni bir necha variantini ko'rsatdi. Jamshid ulardan ayrimlarini hatto kiyib ko'rdi. Xo'sh. Faqat bronjilet va kaskani kiyish mumkin. Tushunarli. Endi eng muhim masala. Tanadan minani kim ajratib oladi? Menimcha Jamshakamdan qo'li yengil bo'lmasa kerak.
O'zga keldingizmi? Tuzuvmisiz? Siz kimsiz? Men Vasilaman. Vasila deng. Ha, Vasila. Chiroyli ism ekan. O'zingiz ham chiroyli ekansiz. Ha, jon bitib qoptimi? Siz mendan qo'rqmang. Chiroyli qizlarni farishtalar asraydi deyishadi. Sizdan nega qo'rqishim kerak ekan? Nega unda meni kishallatdingiz? Sizni kishallatgan men emas. Ko'zlaringiz beqiyos ummonga o'xshaydi. Bir umr shu ko'zlarni asiri bo'lishga tayyorman. Voy, hozir o'lib qolaman. Ja, gap kechishar ekansizmi? Vasila, iltimos meni yechib yuboring. Hech qanday zahmat yetkazmayman sizga. Sizga qimirlash mumkin emas, chunki asqo'qiz o'p kesib yuborishi mumkin. Men ahmoq qilmoqchi bo'lganlarni yoqtirmayman. Aytaymi, meni nega kishalab tashlaganliklarini? Ayting. Aytaymi? Iltimos, sizga asabiylashish mumkin emas, iltimos tinchlaning. Iltimos dedingizmi? Yo, siz juda zo'r aktrisasiz, yo. Haqiqatan ham farishtasiz, lekin ishimlarni chiqyapti. Hech bo'lmasa. Meni qayerdaligimni ayta olasizmi? Gaplaringizcha qiziqdi. Siz ko'kragingizdan emas, ko'proq boshingizdan lat yeganga o'xshayapsiz. Siz hozir Toshkent harbiy gospitaldasiz. Tinchlaning, tinchlaning. U alasirab o'zi baqiryapti. Agar meni portlab ketsa nima bo'lardi? Tentak qiz. Tentak qiz. Nozikkina. O'ng gulidan bir guli ochilmagan. Qushchani ajalni tepasiga o'tkazib qo'ygan tentaksiz. Bizding. To'g'ri. Noo'rin ish qilinyapti. Mana Rustamjonga o'xshagan yigitlarimiz qarab tursa yaxshi bo'lardi. Nima? Ijozatingiz bilan sizga aytsam, men sizga qanaqadir medbrat emas. Fan kandidatiman. Rustam aka, osmondan tushdingizmi, yerdan chiqdingizmi? Vasilaxon. Bir ikkalamiz borib, tog'da dam olib kelmaymiz ama. Nimalar deyapsiz? Istingiz bormi? U nima qildi? Qo'ying menga bunaqa gaplaringiz boshqa gapirmang. Xafa bo'laman. Odamzod qachon o'lishini bilmaydi. Shuning uchun ham hayot lazzatlaridan totib qolish kerak. Mana siz bugun kun bo'yi qil ustida o'tirganingizni o'zingiz ayting, bilasizmi? Bilmaysiz. Chunki sizdan yashirishgan. Lekin sizning hayotingiz men uchun juda qadrli bo'lgani uchun harbiy sir bo'lsa ham baribir aytaman. Harbiy sir bo'lsa aytmang.
Bu sizni hayotingiz bilan bog'liq bo'lgani uchun aytaman. Siz ana u bemorni oldiga yaqinlashmang. Uni ko'kragida portlamay qolgan mina bor. Hazillashayotganim yo'q, shuning uchun ham uni kishanlab qo'yishgan. Buni bilaman. Menga aytishgandi. Bilasiz? Ha, u baqirganda nega uni oldiga bordingiz? Portlab ketishingiz mumkin edi-yu. Rustam aka, axir u siz u bizni osoyishtaligimizni deb shu kuyga tushdi-yu. Qarang-a. Hamma yoni patriot bosib ketgan ekan-u, biz bilmagan ekanmiz. Ha, mayli. Mashinaga chiqing, olib borib qo'yaman. O'zingiz bilasiz. Ko'katlardan ham to'g'radingmi? Ha. Kela qoling. Bugun kech qolib ketdingiz. Ishlar ko'payib ketdi. Dada, ovqatingizni suzaveringmi? Ha, qizim. Qornim ham rosa ochib ketdi. Shu matohingizni ichmay qo'ya qolsangiz-chi? Ichmasa bo'lmaydi. Xotin-qudangiz keluvdi. Bir maslahatli ishlari bor ekan. Shu rahmat qizim. Bera qol qizim. Maftuna, qizim. Hoy jon. Bor, darslaringni qila qol. Xo'p. To'y kunini belgilasak deydi. Xotin, qizimizni sal yoshroq uzatmayapmizmi? Voy, qo'ying. Pishgan ishni unaqa demang. Xosiyati yomon bo'ladi. Qizingizni ham tabi nozik. Har kim ham yoqib bermaydi. Bo'lajak kuyovingiz jiniga o'tiribdi shakil. Tarsillamayapti. Keyinchi xotin qudangiz Fotihani kattasini olasizlarmi, kichkinasinimi? Endi keyin to'yini qurug'inimi yo haligi tayyor osh olasizlarmi, deyapti. Ha, dadasi nima deysiz? Pulini olamizmi, qo'chqoralamizmi? Hay, dadasi. Mas bo'lib qoldingizmi? Xayolim ketibdi. Nima deyotganding? Xayolim ketibdimish. Bu kishini kun bo'yi bir maslahati joyiga qo'yaman deb kutasan-da. Bular bo'lsa, mana shu zormandani ichib olib, mo'la yalla. Toba. Hay bolam, mana bu gullarni olib ket. Hay. Hay qizim, mana bu gullardan olib ket. Olmasang ham bir qo'lingga olgin, ko'zing quvonadi. Assalomu alaykum, menga aytyapsizmi? Ha, senga aytyapman de. Ertalabdan kayfiyating yo'q o'xshaydi. Shu gullarni olsang, bolam, bahri diling yorishadi. Yo'q, xolajon, kayfiyatim yaxshi. Gullaringiz ham rosa chiroyli ekan. Faqat ishga ketayotgandimda. Voy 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 voy. Juda ham yaxshi-da. Ishga ketayotgan bo'lsang, ishxonangga qo'yib qo'yasan, qizim. Rahmat. Hay, ona qizim. Pulini bermaysan. Voy xolajon, kechir. Zo'msiz? Gullar. Tinchlikmi? Bu gullarni sizga olib kelgandim. Gullar kishining kayfiyatini ko'taradi. O'shanda to'satdan bir tushirib qolgan edi, dahanimga tegdi. Jahlimdan bir urudim, quladi. Keyin Rustam, Mayor Asadov. Sinfdoshlari ham mensimaydigan bo'lib ketibsizmi, ha? Voy, baxti o'zing yaxshisan. Obbo, antiterroristi, podpolkovnik bo'libdilar-da. Ha, endi hamma xizmatiga yarasha oladi-da.
Vay hayvan ey. Bu bilan bizni soya salqinda, xavf-xatardan uzoqda qahva ichib o'tiradi demoqchimisan? Bilsang agar bizni ham ishimiz xatarli. Mana oddiy misol. Bir yaradorning ko'kragiga portlamagan mina qadalib qopti. Ana o'shani biz operatsiya qilamiz. O'zing bu yerda nima qilib yuribsan? Ana u 2 kundan beri o'ralashib yurganlar sen bilan ekanda. O'sha sen aytgan yaradorni badanida minasi bor terroristni. Sheriklardan sizlarni himoya qilyapmiz. Terrorist deymi? Iya, hali Rustam Yo'ldoshovich bexabar bilar. Bilsang agar. Bu minani tanaga terroristlarni o'zi o'rnatib, masofadan boshqarishi ham mumkin. Shuning uchun antiterror guruhini ko'paytirdik. Tushundingmi, do'stim? Mana ko'rdingizmi? Xudo bor. Xudoning o'zi bizni to'g'rirog'i jamsa ekanmi? Bu balakatdan asradi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nimani nazarda tutyapsiz? Nimani bo'lardi? Operatsiyanida. Ha bu Mo'minipis terrorist ekan-ku. Biz uchun u oddiy bemor. Bu bilan u baribir operatsiya qilinadi demoqchimisiz? Albatta. Terrorist bo'lsa ham, a? Oliy janoblikni qarang-a. Terrorizm insoniyatga tahdid qilayotgani yetmagandek, endi biz o'zimizni uning ajal changaliga urarkanmiz-de. Bilsangiz agar bu mina masofadan boshqarilishi mumkin. Yana bir marta terrorist so'zini ishlatsangiz, javobgarlikka tortaman. Buni harbiy sir ekanini oxirgi marta rasman ogohlantiryapman. Axir, yaxshi boring. Evakuatsiya qilingan bemorlaringizdan xabar oling. Boring. Nimalar bo'lyapti o'zi? Xudo haqqi, hech narsaga tushunmadim. Terroristni jonni asrash uchun biz o'lib ketishimiz kerakmi? Ha, Rustam. Bizam ish kerak. Asadov. Nimalar deb pichirlayapsan? Haliga jinnixonani doktorlarni so'man deganida, ozroq bo'ladi deyshardi. Sen jarrohsan-ku. Ebring o'lib, biring qolmaysanmi? Nima deding? A? Nima deding hozir? Ayo, senga emas. Xo'sh. Qon bosimi? Qoniqarli. Mana u EKG'si. Rejamizdagidek ish ko'ramiz. Bemor Mo'minov. Ertaga sizni operatsiya qilamiz. Akmal aka, Jamshid. Eshitaman. Operatsiya maydonini nazorat qilib turinglar. Xo'p bo'ladi. Vasila. Labay. Siz men bilan yuring. Bularni siz olib keldingizmi? Ha. Nega? Ehtiyot bo'lish kerak. Siz bu bolaning kimligini bilasizmi o'zi? Men ham bilmayman. O'ylab ish qilish kerak, qizim. Keyin ko'nglingiz o'ksib qolmasin deyman-da. Vasila xon, biron bosh og'ri doringiz bormi? Bor. Sitramon bo'ladimi? Bo'laveradi. Ha, aytgandek, ana Mo'minov bor-u. O'sha chegaramizni buzib o'tgan terrorist ekan. Ha, mayli.
Rahmat. Kiring. Mumkinmi? Ke qizim. Shu gap rostmi? Ha, rost. Nimaga menga bir og'iz ham aytmadingiz? Axir men uni xalq uchun jonini tikkan qahramon desam, u bo'lsa? Hayotingni garovga tikding. Mo'minim masalasiga kelsak, har kim o'z qilmishiga yarasha jazosini oladi. Lekin bizning vazifamiz boshqa. Ertaga Jamshid operatsiyaga yolg'iz o'zi kirmoqchi. Operatsiya natijasi qanday bo'lishidan qat'iy nazar, u sen kabi fidoyi. Seni holatingni yaxshi tushunayapman, qizim. Bugun borib, damin ol. Seni o'rlinga mana men o'zim navbatchilik qilaman. Yo, menga ishonmayapsanmi? Yo'q, ishonmayman. Og'ridimi? Yo'q. Shunchaki. Avvallari ignalaringizni sezmasdim. Operatsiyam rostdan ham og'irmi? Ha, og'ir. Nimasi og'ir? Siz ichingizda bomba bor. Bomba? Qo'yil. Hozir kech ekansiz. Lekin yurak deb atalmish bu bomba har birimizda bor. Eng qizig'i, uni qachon, nimaga portlashini hech kim bilmaydi. Sizda ham yurak bormi? Siz ham sevganmisiz? Ha. Uchi. Sevardi. Nega sevardi? Unga nima bo'lgan? Hech nima. Turmush qurgan. Bo'lsa kerak. Bo'lsa kerak? Yo, to'g'ri. Shu ham sevgi bo'ldimi? Yaxshi boring, o'rtoq mayor. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kenayimmi? Tug'ilgan kun degandingiz. Mana. Esimda. Haqiqiysi. Aka, sizni o'g'lingizni ishi bitishi uchun bilasizmi qancha odam og'zini moylashim kerak? Bo'ldi. Mana. Bizda gap bitta bo'ladi, aka. Nech pul? 500. Yana shuncha olib kelasiz.
yarmini olib kelay. Ey aka, nima? Men siz bilan bozordamanmi? Olay mataqlaringizni. Mayli, mayli, mayli. Xo'p, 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 xo'p. Olib kelaman. Xo'p, olib kelaman. Mayli. Yaxshi boring, salomat bo'ling. Jinni bo'lib qoldim. Jinni bo'ldim. Xo'sh, yonginam. Qo'lga tushdingizmi? O'zim sizni topmasam, meni eslamaysizmi? Qo'yib yuborgan birov ko'rib qolishi mumkin. Men sizni sog'inib ketdim. Sizga esa baribir. Yoki boshqasini topdingizmi? Ne unaqa deysan? Endi seni oldinga ketayotgandim. Bu nima? Ajoyibligini mengami? Senga. Yarashdimi? Juda ham. Endi ishondim men oldimga ketayotganingizga. Qani ketdikmi? Ketdik. Tabriklayman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men senga haligiday ishlarim ko'payib ketib, hech narsa ola olmadim. Meni kechir. Dadam sizni ancha poyladilar. Shu desang, ertaga juda og'ir operatsiya bo'ladi. Bir bemorni tanasida mina bor, bilding? Shuni muhokama qildik. Tag'in o'zidan portlab ketmang. Hazillashayotganim yo'q. Qarang-a. Gospitalda hamma yoq qiychu. Senga aytsam, Samarqandlik bola ekan. Qo'shni qishlog'ingdan, balki tanirsan. Familiyasi nima ekan? Mo'minov Aziz. Tinchlikmi? O'zingiz hech narsa qilmadingmi? Yo'q, haliga qo'limdan tushib ketdi. Shunga shuncha siqilasanmi? Kelgan balo qazo shunga ursin. Tabriklayman. Rahmat. Qo'lingizni bering. Voy. Rahmat. Yoqdimi? Xafa bo'lma. Ertaga borib, qolgan narsani olib beraman. Aytingchi, o'sha yigitni tanasida rostdan ham mina bormi? Bor. Portlashi ham mumkinmi? Albatta. Operatsiyani kim qiladi? Gap bu yoqda degin. Sening ishing joydami?
Nahotki meni shunchalik jinni deb o'ylasang. Allaqanday terroristni qutqaraman deb o'zini ajalga uradigan. Terrorist? Qanaqa terrorist? Ha, o'sha Mo'minov terrorist ekan. Lekin bu harbiy sir. Endi yotib uxla. Asaka. Nimalar deyapsiz? Qanaqa safar? Siz ketsangiz, dadam meni turmushga berib yuboradilar. Bormasligini iloji yo'q. Nima? Demak. Demak, meni taqdirim siz uchun bir pul ekanda. Bu bo'lishi mumkin emas. Qizim? Ha, dada. Yaxshimisan? Ishlaring joyidami? Bo'ladi. Yaxshi desa ham bo'ladi. Nimaga bo'ladi? Biror yordam kerakmi? Nima beray? Yo'q, hech narsa kerak emas. Ja, ko'ningiz bo'lmayotgan bo'lsa, bitta Matiz olib bera qoling. Nima? Matiz? Voy, yaramas qizim, bitimga beramanmi senga Matizni? Voy, dada jonim, qo'rqib ketdingizmi? Hazillashdim, sog' bo'lsangiz bo'ldi. Yaramas qiz. Mayli, vaqtroq uxla, xo'pmi? Xo'p. Terroristlar tomonidan Amerikadagi 2 egzak binoning portlaganiga necha yillar bo'lgan bo'lsa-da, bu dahshatli manzarani biron bir amerikalik hali ham unuta olmaydi. Oruje, terror. Mana bu dahshatli manzara ekstremistik oqimlarda tarbiyalangan jangarilarning qilmishlari. Aziz vatandoshlar, bizning oramizda ham Mustaqil respublikamiz ravnaqini ko'rolmagan, niqob ostida o'zlarining yovuz niyatlarini amalga oshirish uchun mo'min musulmon aka-ukalarimizni yo'ldan urayotgan guruhlar mavjud. Ogoh bo'ling. Farzandlaringizni bunday buzuq aqida-farastlar ta'siriga og'ishmaydigan qilib tarbiyalang. Buni kecha prezidentimiz 2000 yil 6 sentyabrda e'lon qilingan terrorchi guruhlarga adashib kirib qolgan, huquqni muhofaza qiluvchi idoralarga o'z xohishlari bilan tazarruq qilib kelgan O'zbekiston Respublikasi fuqarolarini jinoiy javobgarlikdan ozod etish haqidagi farmonini yana bir bor ta'kidladilar. Shularni ham ona tuqqan-ku. Shularni ham ko'krak emgan-ku. Uxlayapsanmi? Nima deysiz? Menga qara. Gap bor. Qo'y qoling endi. Bilaman, gapingizni nima bilan tugashini. Ertaga gaplashamiz. Thank you.
Mayda qotinchi, men ket. Voy, nima uchun o'xli ketyapsiz? Operatsiya bor. Hozir nonushta tayyorlab beraman. Kerak emas. Mayli, yaxshi borib keling. Yaxshi qola. Sal qattiqroq tort. Tepa, tepa. Bo'ladimi? Ha. Ana apparat avtomatik boshqariladi. Salom o'rta polkovnik. Va alaykum assalom. Jamshidjon, kayfiyat qalay? Yaxshi. Operatsiyaga sen bilan kirishga qaror qildim. Hammasi yaxshi bo'ladi. Uxlashga harakat qiling. Vasila. Sizni to'satdan biron narsani qattiq xohlab qolgan paytingiz bo'lganmi? Kim bilsin? Siz biron narsani xohlayapsizmi? Ha. Negadir juda ham oyimni ko'rgim kelyapti. Xuddi hozir ko'rmasam ularni hech qachon ko'rmaydiganga o'xshayman. Operatsiyaga tayyor. Скальпель. Скальпель.
Vasila, sizga ruxsat. Jamshid, hayotimiz seni qo'lingda. Biz tayyormiz. Bizda hammasi joyida, boshlayveringlar. Tanatorga ehtiyot bo'lib, minani asta sug'urib olavering. Opa, sizga biron bemor kerakmi-da? Aziz Mo'minov kerak edi. Uni ko'kragini operatsiya qilishganda tanisizmi? Ha. Iltimos shu gullarni berib qo'ysangiz. Kimdan, nima deb qo'yay? Yo'q, hech nima. Demak, 3-4 kundan keyin javob berarkanmiz-da. Yaxshilab tozalab, bog'lab qo'yinglar. Ayna, sigaretingiz bormi? Marhamat. Yaxshimisan? Mayor Mo'minov. Kutmaganmiding? Kapitan Mo'minov, o'rta polkovnik. Mayorsan, Azizjon. Marhamat. Bir yildan beri mayorsan. Rahmat. Men yana bir xushxabar olib keldim.
vatanimiz xavfsizlik yo'lida qilgan xizmatlaring uchun prezidentimiz farmoniga binoan jasorat medali bilan taqdirlanding. Tabriklayman. Rahmat. Bu mukofoting haqida davlatimiz rahbari sen va biz bilamiz. Yana bir gap azizjon. Terroristikan tamg'a bilan yaqinlarning ishida yurish juda ham qiyin bo'lsa-da, lekin chidash kerak. Hozircha o'z bilganingcha yashayver, topshiriq bo'lsa o'zimiz seni topamiz. Uylansam bo'ladimi? Terroristga kamon qizini berardi. Hazil-hazil, lekin ozgina sabr qil. Shoshirma. Keyin bafurcha masxalashamiz. Mana bu yerda seni 6 yillik maoshing, mukofot pullaring. Dushman zirak, sergak bo'lishimiz kerak. Yana bir bor tabriklayman. Rahmat. Xayr. O'tiraver. Aziz Mo'minovning to'plagan ma'lumotlari tufayli chegara hududimiz yaqinida joylashgan jangarilar to'dasi yo'q qilindi. Thank you.